Kuni, 114-kuni, 115-kuni, 116-kuni, 117-kuni, 118-kuni, 119-kuni, 120 kun Bilolbek bilan 122-kun 5 kun harakat qildik. Saudiya Arabistoniga yetib keldim. 125 kun deganda. Alhamdulillah, do'stlar, va nihoyat men Madina shahriga yetib keldim, do'stlar. Allohim meni kuzatib turganlar hammasiga ajr yog'ilsin. Allohim sizlarga ham nasib qilsin shu yerlarga kelish. Eh, do'stlar, hozir bir joyni ko'rib, hamma charchoqlarim chiqib ketdi. Qaranglar, sizlarga ham ko'rsataman. 1 2 3. Ana Rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! Rasululloh! Hidoyatga boshlovchi xushxabar eltuvchi zot keldilar. Alloh